Manda hozir Yandexga ketayotgandim. Boraman hozir nimani so'rab. E, aka, nima qilganingizni? Hozir so'raman, to'xtab tur. E, Nima qilyapman? Nima bu? Odamlar minadi bunga. Ha, pulingni Shuni oyog'ingizda, beryapman. e. Pulingni beryapman, hayda tez tez. Hop, pulni berdi degani bu narsa hamma narsani qildi degani emas, bu tushiring oyog'ingizda. Xohlaganimdek ketaman man. Komfort Qayerqa chaqirganman. xohlaganingizda ketasiz? Tushunmadim men. Nimani tushunmayapsan? Nima, Yandexchilar o'yinchoqmi? Tushiring oyog'ingizda. Odamlar o'tiradi bu yerda. Ketaman man. E, tushiring oyog'ingizda. Manzilga olib bor, ko'p gapirma ukam. Tez tez yur. Oyog'ingizni tushiring, bo'ldi, haydayman. Oyoq tushiring. Yo'q, mana shunday ketaman. Oyog'im og'riydi, man cho'zib ketmasam bo'lmaydi. Yo, odamlar minadi bunga. Keyingi odamni to'g'ri olib ketaverasan, man mana shunaqa Yo, ketaman. Tushunmayapsizmi? Sen tushunmayapsan mani? Yo, nimani xohlayapsiz hozir? Xohlayotgan narsamni aytaymi? Hop, Ustingdan жалоба bosib yuboraman hozir. tushiring oyog'ingizni, bo'ldi. Tushiring, pulingiz ham kerak emas. Вообще aqlli ekansan, ko'zim ko'rinmagin. Mayli, hop, tushiring, bo'ldi. Og'aynilar, mana shunaqa narsalar ham uchrab turadi. Bularga nima chora ko'rish kerak endi? Nima deysiz bularga? Mana shunaqa narsalar ham bo'lib turadi endi. Yandexda haydovchilar ham mana shunday sal-sal jabr ko'rib turadi.